Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Bugun siz bilan navbatdagi darsimizda ko'p hadlar mavzusini o'rganamiz. Avvalgi darslarimizda bir hadlar va ularni ko'paytirish va uning standart shakli mavzulari yuzasidan gaplashgan edik. Demak, bugun ko'p hadlar mavzusini birgalikda o'rganishga harakat qilamiz. Demak, ekranga diqqat bilan qarang. Ekranda bir nechta ifodalar berilgan. Demak, birinchi ifodamiz 5ab kvadrat plus 7 1,5a ko'paytirilgan 0,6b 3a 2ab kvadrat minus b 3b plus 5s 7xy 6,7 minus k plus 3n. Demek bu berilgan ifodalarni ichidan biz ko'p hadlarni ajratib olishimiz kerak. Ko'p had degani nima degani? Demek bir nechta bir hadlarning algebraik yig'indisi ko'p had deyiladi. Ko'p hadni tashkil qiluvchi bir hadlar shu ko'p hadning hadlari deyiladi. Demek berilgan mana bu 6 ta ifodadan ko'p hadlarni keling ajratib olamiz. Demek birinchi misolimizdagi birinchi ifodada 5ab kvadrat plus 7 ko'p hadga misol bo'la olar ekan. Nima uchun? Chunki bu yerda 2 ta bir hadning yig'indisidan tuzilgan. Chunki mana bu yerda qoidada aytilmoqda. Bir nechta bir hadlarning algebraik yig'indisi bo'lishi kerak. Endi bizda ikkinchi misolimizni ko'p hadga kirita olmaymiz. Nima uchun? Chunki bu yerda hech qanday yig'indi yo'q. 3-chi misolda 3a 2ab kvadrat minus b. Buni ko'p hadlarga kirita olamiz. Shu o'rinda albatta sizda bir savol. Bu yerda yig'indi yo'q-ku. Mana bu minus b ni biz plus minus b ko'rinishida yozishimiz mumkin. Demak, bunday ko'rinish ham ko'p hadga misol bo'la olar ekan. 4-chi misolga diqqatingizni qarating. 3b plus 5s. Bu yerda 3b va 5s bir hadlarning yig'indisi berilgan va buni ikkilanmasdan ko'p hadga kirita olamiz. Va 5-chi misolimiz 7xy. Bu yerda bir hadning o'zi ifodalangan. Bu yerda hech qanday yig'indi yo'q. Endi 6 6-chi misolda 6,7 minus k plus 3n. Bu yerda esa 3 ta bir hadning yig'indisi. Bir hadlarni keling sanab o'taylik. 6,7 birinchi bir had, minus k ikkinchi bir had, 3n uchinchi bir had. Endi shu o'rinda yana bir savol bo'lishi mumkin. E'tibor bering ekranga. Demak, mana 3 ta misolimizga yulduzcha ko'rinishi qo'yilgan. Aynan 3-chi misolimizdagi 3a 2ab kvadrat minus b bulardan ajralgan holatda turibdi. Nima uchun? Chunki buni biz bu berilgan ko'p hadni standart shaklga keltirishimiz kerak bo'ladi. Standart shakl degani nima degani edi? Albatta mana bu harflarning jamlanmasi bo'lishi kerak. Shu o'rinda yana bir ifodani keltirib o'tamiz. 15mn kvadrat minus 0,7 m kvadrat k plus n k kub minus 4 n 7 darajada. Demak bu 4 ta bir haddan tashkil topgan ko'p had. Buni 4 had deb ham nomlaymiz. Nima uchun? Chunki 4 ta bir haddan iborat. Tushunarli bo'ldim. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, siz bilan aynan mana bu ko'rinishga qaytgan holatda ko'p hadlarni standart shaklga keltirishni o'rganamiz. Demak, e'tibor bering. Ko'p hadlarni standart shaklga keltirish deganda, demak, yuqoridagi misolimiz mana 3a 2ab kvadrat minus b ni standart shaklga qanday qilib keltiramiz? Demak, uning uchun 3 ni 2 ga ko'paytiramiz. 6
A'nı A'ge köpeytiramız. A kvadrat va B kvadratning o'zi va minus B'ni yozib qo'yamiz. İkinci misolga diqqatingizni qarating. 24x kub yx minus 3xy. Demek bu ko'pxatni standart shaklga keltirish uchun, demak 24 ning o'zi x kubni x ga ko'paytirsak, x ning 4-chi darajasi va y minus 3xy. Uchinchi misol 0.2a kvadrat 5a kvadrat b kub plus 2ab kub minus bab. Buni standart shaklga keltirish uchun birinchi 0.2 ni 5 ga ko'paytirib olamiz. Demak bizda 1 bo'ladi. 1 ni yozmaymiz. A ning kvadratini a ning kvadratiga ko'paytirsak, a ning 4-chi darajasi b kubning o'zi plus 2ab kub. Bu yerda ikkinchi bir xadimiz tayyor standart shaklda berilgan. Shuning uchun o'zini yozib olamiz. Minus b ni b ga ko'paytirdik. B kvadrat va a ning o'zini yozib qo'yamiz. Tushunib oldingizmi? Tushunib olgan bo'lsangiz, keling siz bilan darslikdan bir nechta misollarni ishlab ko'ramiz. Darsligimizdagi 248-chi misolga diqqatingizni qarating. 248-chi misolda ko'p hadlarni bir hadlarning yig'indisi ko'rinishida yozing deyilgan. Buni qanday yozamiz? Demak, birinchi bir hadimiz bizda 7 A'nın 4-chi darajasi yig'indi bo'lgandan keyin plus yozamiz va ikkinchi bir hadimiz 9 A kub plus 3-chi bir had minus 2 A plus 11. Plus 11. Mana e'tibor bering. Bir hadlarni yig'indi ko'rinishida yozib oldik. 248-chi misolning 3-chisi. 1.6 a kub b minus 4 a kvadrat b kvadrat plus 13 a b kub minus b ning 4-chi darajasi. Demak, 1.6 a kub b plus minus 4 A kvadrat B kvadrat plus 13 A B kub plus minus B'nin 4-chi darajasi. Endi siz bilan mavzuni davom ettiramiz. Demak, darsligimizdagi 249-chi misolga diqqatingizni qarating. Bir hadlardan ko'p had tuzing deyilgan. Demak, yuqoridagi qoidaga asosan bir hadlardan ko'p had tuzish uchun biz barcha bir hadlarni qo'shishimiz kerak bo'ladi. Berilgan bir haddan biz ko'p hadni quyidagi ko'rinishda tuzamiz. 6x kvadrat plus 7x plus 9. Uchinchisi minus x ning 4-chi darajasi x ning kubi va x. Bularni ham, demak, yig'indi ko'rinishida minus x ning 4-chi darajasi plus x kub plus x ko'rinishida yozib olamiz. 5-chisi 8a 4a kvadrat b minus 2ab kvadrat minus 5ab kub. Demak, bu yerda biz barchasini yig'indi ko'rinishida yozib oldik. Faqat mana bu plus bilan minus ishora kelgandan keyin buni davomini ham yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. 8a plus 4a kvadrat b minus 2ab kvadrat minus 5ab kub. Shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak, plus bilan minus ishora yonma-yon kelganda albatta minus ishora yozilishini siz juda ham yaxshi bilasiz. Tushunarli bo'ldimi? Tushunarli bo'lgan bo'lsa, demak, darsligimizdagi 251-chi misolga diqqatingizni qarating. Shartida ifodani uning har bir qo'shiluvchisini standart shaklga keltirib soddalashtiring deyilgan. Demak, buni soddalashtirish uchun 3 a ko'paytirilgan minus 1.3 dan 2 ab
Plus tort x, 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 3 x, y. Yani bunu standart şekilde keltirish uchun sonini songa, harflarını o'ziga mos harflariga ko'paytirishimiz talab qilinar edi. Demek, uni mana bunday ko'rinishda yozib olamiz. Birinchi bir hadimizni minus 3 ko'paytirilgan 3'dan 5 va harflarini ketma-ketlikda yozib oldik. İkincisi de 4 ko'paytirilgan 3, 4 da x'nin ko'paytmasi va y. Demek, soddalashtiradigan bo'lsak, 3 bilan 3'ni qisqartirsak, minus 5, a'ning 4-chi darajasi, çünkü a'dan 4'tasini ko'paytmasi a'ning 4-chi darajasi va b plus 4 kere 3'imiz 12, x'nin 4-chi darajasi, y hosil bo'ladi. Uchinchisi 2ab ko'paytirilgan 4'dan 1 a kvadrat b'ning 4'inchi darajasi minus 3a kvadrat b 9'dan 1 b. Bunda ham xuddi yuqoridagidek sonini soniga mos harflarini bir-biriga ko'paytirishimiz talab qilinadi. Natijada demek 2 bilan 4'ni qisqartirsak 2'dan 1, 2'dan 1'ni biz 0.10'dan 5 deb yozsak xato bo'lmaydi. Demek a'ni a kvadratga ko'paytirsak a'ning kubi, b'ni b'ning 4-chi darajasiga ko'paytirsak b'ning 5-chi darajasi. Minus 3 bilan 9'ni qisqartirdik 3'dan 1 a kvadrat b kvadrat hosil bo'ldi. Tushunarli bo'ldimi sizga mavzu? Unday bo'lsa, keling mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yechishda sizga qo'l keladigan bitta namunani tushuntirib o'taman. Darsligimizdagi 252 misol. Ko'p hadning son qiymatini toping deyilgan. Bunda 2a ning 4-chi darajasi minus ab plus 2b ning kvadrati. Demek bizga ko'p had berildi. Bu ko'p hadda a ning o'rniga minus 1, b ning o'rniga minus 0.10'dan 5 ni qo'yib, bu ko'p hadning son qiymatini topishimiz kerak bo'ladi. Demek bunda biz ahamiyat bering. Javobi 2 chiqish kerak. Qanday qilib ishlaymiz? Buning uchun a ning o'rniga minus 1 ni qo'yamiz. Ya'ni 2 ko'paytirilgan minus 1 ning 4-chi darajasi minus a ning o'rniga minus 1 ko'paytirilgan b ning o'rniga minus 0.10'dan 5. Qo'shamiz. Mana bu 2 ko'paytirilgan b ning o'rniga minus 0.10'dan 5 ning kvadratini yozib olamiz. Demek, hisoblashlarni bajarsak, minus 1 ning 4-chi darajasi 1, 2 kere 1'imiz 2. Demek, mana bu minus 1 bilan minus 0.10'dan 5 ni ko'paytirsak, plus 0.10'dan 5 hosil bo'ladi. Ve oldidagi minus bilan minus yarım. Qo'shamiz. 0.10'dan 5 ning kvadrati, ya'ni minus 0.10'dan 5 ning kvadrati 0.125, uni 2 ga ko'paytirsak, demek bizde mana bunday ko'rinish hosil bo'ladi. 2 minus 0.10'dan 5 qo'shilgan 0.10'dan 5. 0.10'dan 5 larni qisqartirib yuborsak, javobi 2 hosil bo'lar ekan. Tushunib oldingizmi? Tushunib olgan bo'lsangiz, aynan shu namunalar asosida darslikda berilgan misollarni oxirigacha yechib qo'yasiz. Demek, darsligimizdagi 253 misolga diqqatingizni qarating. Bu misolda ko'p hadni standart shaklga keltirib, uning son qiymatini toping deyilmoqda. Demek bunda b kvadrat 5ab minus 5a 5a kvadrat b ko'p had berilgan. Bunda a ning o'rniga 5'dan 1, b ning o'rniga minus 2 ni qo'yib, bu ko'p hadning son qiymatini topishga urinib ko'ramiz. Demek uning uchun avval standart shaklga keltirib olamiz. Sonini birinchi yozib olamiz. 5 alifbo bo'yicha a kelgani uchun birinchi a ni yozib olamiz. B kvadratni b ga ko'paytirsak, bizda b kub hosil bo'ldi. Minus 5 ni 5 ga ko'paytiramiz. 25 a ni a kvadratga ko'paytirsak, a ning kubi va b ning o'zi. Shu o'rinda eslab o'tish kerak, mana bu darajalarni ko'paytirishda darajaning xossalaridan foydalandik.
Aynan qaysi xossasidan foydalandik? Bir xil asosli darajalar ko'paytirilganda uning darajalari qo'shiladi. Shuning uchun mana bu yerda 1 ga 2 ni qo'shib 3-chi darajani hosil qilib oldik. Endi o'rniga o'rin qo'yib olamiz. Demek a barobar 5 dan 1 b barobar minus 2 da 5 ko'paytirilgan a'ning o'rniga 5 dan 1 b ning o'rniga minus 2 va darajada bizda kub turibdi. Minus 25 minus 25 a kub ya'ni 5 dan 1 ning 5 dan 1 ning kubi ko'paytirilgan minus 2 barobar. Demek ishlaydigan bo'lsak 5 bilan 5 ni qisqartirib yuboramiz. Minus 2 ning kubi biz bilamiz minus 8 ga teng. Minus 25 ni ahamiyat bering. 5 dan 1 ning kubi 125 dan 1. 25 bilan 125 ni mana bunday holatda qisqartirib oladigan bo'lsak, bunga 1, bunga 5 qoladi. Demek bizda 5 dan 1 ko'paytirilgan minus 2. Demek minus 8. Mana bu 2 ta minusimiz plus bo'ladi. Ya'ni 5 dan 2 ni biz keling 0.10 deb olamiz. O'zimizga qulaylik yaratib oldik. Endi minus 8 plus 0.10 bizda minus 7.10 ga teng bo'ladi. Demek berilgan kub hadning son qiymati minus 7.10 ga teng ekan. Demek bugün siz bilan kub hadlar mavzusini o'rganib oldik. Mavzuni mustahkamlash uchun siz albatta mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni daftaringizga yozib oling. Darslikning 77-chi betida berilgan 250-chi misoldan 253-chi misollargacha barcha misollarni yechamiz. Shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.